Xotira va qadrlash xalqimizning asriy qadriyatlari, ulug' fazilatlaridan. El yurtining tinchligi, osoyishtaligi, erki va ozodligi uchun kurashgan insonlar hamisha xalqimiz ardog'idadir. Ushbu kun munosabati bilan tashkil etilayotgan ma'naviy ma'rifiy tadbirlarning yildan yilga mazmunan boyib borayotgani yoshlarimizda asriy qadriyatlarimizga hurmat hissining yuksalib borayotganining ifodasidir. Ana shunday tadbirlardan biri Qarshi shahridagi Turan universitetida ham bo'lib o'tdi. Ajdodlarimiz jasorati va matonati fidoilik, qahramonlik namunasidir. Biz ularning vatanparvarligi, mardligi, sabrliligi va ko'rsatgan ulug' jasoratini doimo eslab turishimiz hamda unutmasligimiz kerak. Tadbirda universitet pedagogik jamoasi, talaba yoshlar va bugungi tinch hayotimiz uchun fidokorona xizmat qilgan nafaqatdagi harbiylar va jamoatchilik vakillari ishtirok etishdi. So'zga chiqqanlar xalqimizning tarix sahifalariga o'chmas harflar bilan bitilgan urush va mehnat faxriylarining jasorati, mardlik va matonati, oliy janobligi, mehr muruvvati va yuksak ma'naviyati, chekkan zahmatli mehnatlari oldida ta'zim qilish, bugungi tinch va osoyishta hayotimizga shukronalar qilish, mustaqillikdek aziz ne'matning qadriga yetish, uni ko'z qorachig'imizdek asrab avaylash lozimligini ta'kidlab o'tishdi. Mana bugun Turan universitetida 9 may xotira va qadrlash kuni munosabati bilan tadbir tashkil qilganmiz. Tadbirda bir qancha tashkilotlardan, nufuzli tashkilotlardan mehmonlarimiz taklif qilingan. Hozirgi yoshlarimizga ota-bobolarimizni bosib o'tgan yo'llari bir o'rnak sifatida ularga yetkazishimiz kerak. Mana bugungi tadbirimiz doirasida tashkillashtirgan nuroniylarimiz bilan 3 avlod suhbati, 3 avlod uchrashuvi, demak, talabalarga front ortida xizmat qilgan keksalarimizni hayot yo'llarini hikoya qilib berishimiz ularga vatanni himoya qilishida, qadrlashida, uni daxlsizligini saqlashda bir o'rnak vazifasini bajaradi desam mubolag'a bo'lmaydi. Inson xotira bilan tirik, qadr bilan ulug', o'tganlarni, ularning xayrli ishlarini, jasoratini yodga olmoq, e'zozlamoq xalqimizga xos ezgu fazilatlardandir. Tadbir vatanparvarlik ruhidagi ko'rgazmali chiqishlar, kuy-qo'shiqlar bilan talabalarda katta taassurotlar qoldirdi.